السلام عليكم ورحمة الله يا أخي مسند تسلم مسند تشارتشي مع السلامة كل يوم حير لي واتسن بازار دامزة يتكلم بي سباكلار نارخنا أوزو خويامزة تشكرامزة بازار دي سباك لي جودة كو خدا خوخ الله سيدا جبار شخم مسنا على تشكرش كي فرصة تشكيس حركة خلامزة ورطة الله بازارش ميري كنال دي ينجي بزيرا وبنو بارشونو تميري فيديو قد يام بزيرا لايك يوخ ميام بزيرا ديسكلاك هر دائم جدي فدي دي استقلشونو تميري ورطة الله بزيرا سلوك يامزة بار شانا خصاب كا قليلة هيا سنة دي ساتلة دي ماشين بار بزي ساتلة دي ماشين بار بزي دي جانا خميلة وزمز اب قولامزة تريچ ليگ اب قولامزة ورطة الله شنا سنة اونو تميري Video yaxshi, like bizni davom ettiramiz, boshlaymiz, bismillah. Xo'p, o'rtoqli videoni bizni davom ettiramiz. Kanal o'zolashmaydi. Mokri asfalt bor ekan. Xo'p, o'rtoqli bizda 2012-yil bor ekan, 1.5 motorli 260 ming yurgan, telefon nomeringiz ham? Aytib bo'lsa, aytib bo'lmasa. Xo'p, ko'rsam. 98li 312 44 47 o'rtoqli narx qanaqa? 5000. 5000 so'rayotir kelishamiz. Xo'p, kraskasi bormi yo'q? Eşi kırıldı. Eşi kırıldı da var ki ona içi götü gitmeyen orta olayım. Hoş geldin. Bir halatını korusuyordum. Ne kadar ne uğradılar var dedi. Ben işte 4-15 balon netleri. Tak. Monitörlü metafon, rul, kruz rul. Kolik, çoğuluyor, barları var. Tak süper kanserli gibi bu. Yaşsı bu. 2012, 1-2 yarımlar. Halatı cüzeyem yakışırken. Hakikaten hem yaman hemen orta olayım. Bize de Ahmet amca. 25 ming mi? Gapiyor lekin. Nechinchi yil? 15-chi yil. 2015-chi yil 25 ming ekan o'rtoqli, вообще sostenasi zo'r ekan. Narx qanaqa? 7100 ga beraveradi. 7100 ga beraverar ekanlar o'rtoqli. Yil necha deysiz o'ka? 15. 2015. Avtomat bu? Yevro 1. Yevro 1 avtomat. 15 telefon nomeringiz necha? 90'lı? 185, 45, 20 doğru. 185, 45, 20 doğru. Ortalı bu 1 euro avtomat. Kuruşuyla mümkün. Adamla haydi geldi de attılı. 25 bin yürgen maşını yokşuydu mu? O zile. Kamidar edi. Fikirken kaldırıyla. Tak. Maşına kalıp diyorum olamaz. Küçük yine motoru geldi bu. 1 motorluydu bu. 1 ekonomi var yani. Rahmet o ki pazarı izi versin. Maşan halatı yaman emez orta ola. Tarihada bölük yarım. Oraken. 2012 yıl orta ola 3. paketine metan gazı var. Telefon numaralar 97'liymiş am. 717-76-06 orta ola. Bu bir motorluğu mu şimdi? Bir motor. Pozisyası avtomat 4. paketine metan orta ola. Hop. Var mı nasıl bir çıkartalım? Ya ya siz. Siz o gelmiyor. Salonu bitti kursudan. Parabeyi kanak o ki? 122.000. 122.000 halolu. Kras kesici? Bitti kırılı da var. Bitti kırılı. Çap 10 oldu orta. Çap taraf kırılı. Yaksı yapıl gene gene ligine. Hop. Eş bu ne arka? Arka 5.5. 5.5.000 gelişemizi. Gelişemizi de oturuyor. Orta olan arka 5.5.000 ne gene. Moşan halatı cüdeyem yakışı. Hop. Ömne kadar. Ablisof geldi. Yengim oradalı. Bu yeni morda, rova morda takılıyor ne gendi? Rova morda kalıyor ne bu? Las yarım bir motorlu 2012 avtomatik ortalı yamanın spor ile Lübitil skiray bu. Kim yadırıyor yok hadi kim yadırıyor. Rahmet et var şu. Okey. Ortalı komentar edip kup okudum. Yeni maşını korsiyle de otu değil. Mekanik bu. Ano optimum plus yani mesh pozitsiyam o'shanda. Spark 2-chi pozitsiya optimum plus degani 2021 yil 27 km urgan. Telefon nomeri shumi? 99-li 837 1155. Narx qanaqa o'ti? 8200. 8200 so'rayotdi, mashina bozor turibdi hozir o'rtoqli. Hozir bu pozitsiya salonda dogovor yo'q menimcha. Bunga yo'q, bu pozitsiyaga yo'q. Tak, buning nimalari bor? Bakovlar ana knopkada bo'ladi, mexanika korobka, yengicha mikrofon, bluetoothli mikrofon bo'ladi, tablo, hamma narsasi, sidena abagrevi bo'ladi bunda. Labo abagrevi bormi bunda? Bormi bunda?
Labu apa kira fikirkan bolar kan? Orto lah, mabel masta labu apa kira? Nampak? Kojin nirul, biolar. Gap söz yok. Kojin nirul zavatsko. Orto lah, xalate yeni maşa salonda kana kabul ede. 8200 kelishamiz. Kelishamiz orto lah, xasak. Variant variant. Na, işte. Rahmat olki bazar izbersen. İşte orto lah, xalat maşına da yeni maşını. Telefon qilinglar. Xo'p, o'rtoq 2014-yil 187 ming yurgan, telefon nomer 90-li 356-40-40 5200. Ha, 5600 ekan o'rtoq mashina holati. Tak. Bu 1 yevro menimchi pozitsiya. Kansaner gidravliki oyna knopka ham yo'llar qilingan, zamok ham quplaydi, ochadi. Tak, holati yaxshi, kraskasi. Bitta ham kriloda petnosi bor ekan, tay qo'ygan joyi toza ekan. Keyin o'rtoqlar bu 1.5, короче, yaxshi bu. Tez yuradi, 4-ti yaxshi balon, 4 kun qolgan mashinaga balonlarda. Holati yaxshi, yomon emas ekan. Telefon qilinglar. Yaxshi holati. Yoqdi menga. Bo'l. O'rtoqlar 2020-yil 9800 yurgan Spark 2-chi pozitsiya. Yo, bu menchi emas, bu Optimum Plus bu. Tak. Cho'q qorang, holati juda ham yaxshi. Xo'p, yo, Optimum Plus emas, bu 2-chi pozitsiya ekan o'rtoqlar. 2020-yil holati juda ham yaxshi. Tak. Polik chihol, yaxshi chihollar qo'yib qo'yilgan ekan, gap so'z yo'q. Rang ham takoy, choko. Choko moko. 14 balonli qo'y, 14 yaxshi yangi balonli qo'yib qo'yilibdi o'rtoqlar. Holati vabshe dirs ekan. Xo'p, telefon nomer hozir okan o'zlaridan so'raymiz. Oka, narx qanaqa? 7700. 7700 so'rayaptilar, kelishamiz. Telefon nomeringizni berib yuborsangiz. 90-li. 90-li? 130. 130. 0919. 2 09 ekan, o'rtoqlar telefon qilinglar, cho'q qorang. 2 ga menimcha ham oq ham bor bu sizda. Buni ham ma'lum qo'yib yuborsangiz. Xo'p, oq mana shu 4-inchi paysdan. 4-inchi pays avtomat korobka. Xo'p, oq 4-inchi pays avtomat korobka ekan, holati juda ham yaxshi, ravon bu eksport varianti 2018-yil. Probeg qanaqa o'ki? 91 ming. 91 ming yurgan. Tak. Holati juda ham yaxshi. O'rtoqlar. Kraskasi toza. Sotdilar. 5 pul dost buni. O'rtoqlar 7800 dollar. Boy ikkita nomer mana shu odamniki. Qo'ng'iroq qilinglar. Cho'q 2-chi paysi. Yo, oq bor ekan o'rtoqlar. Rahmat e'tibor uchun, biz davom etamiz. Nomeringiz nechchi edi? O'sha nomer. Xo'p, o'sha nomer mana shu ikkita mashinalari bor ekan o'rtoqlar. Telefon qilinglar, holatlari bor. Davom etamiz. O'rtoqlar cho'ti anam jaji mana shu eshigida kraskasi borga o'xshayapti menda. Xo'p, o'rtoqlar bizda keyingi Sparkimiz avtomat korobka, 4-inchi paysi, yili qanaqa? 2018-yil probegi 78. 78 ming yurgan ekan, kraskasi. Kraskasi 3-ta. 3-ta. Pet nom yo, detal seforlangan. Detal seforlangan ekan, narx qanaqa? 7.5. 7.5 ming so'rayapsiz, kelishamiz. Kelishamiz, telefon nomeringizni bersangiz. Telefon nomer 99461 15. 99461 215. Xo'p, mashinani bitta ko'rsatsam mayli. O'rtoqlar mashinani ko'rsataman. Tak, holati yaxshi, yomon emas. Ichki shu joyda detalda kraskasi bor ekan, lekin ichiga o'tgan nimadir o'zimdan oldindan yopishgandi. Eshiklari hali yumshoq yopilyapti, gap so'z yo'q. Yaxshi ekan holati o'rtoqlar. Avtomat kimga kerak bo'lsa, qiziqayotganlar bo'lsa, mashina sotilar ho'l kelinglar. Telefon qilinglar. Yarim soat uzoqi. Xo'p, o'rtoqlar 2016-yil 106 ming yurgan ekan, kraskasi bor? Kraskasi top-toza ekan, 6.5 ming so'rayaptilar, kelishamiz menimcha. Telefon nomerlari 90-li. Shu nomer bormi? 974-77-33 o'rtoqlar. Tak, 2-chi paysi Spark. Xuddi mendek ekan, faqat 2016-ga, meniki 17-18 kraskalari yo'q, mana ketdi-ya.
Holati yaxshi. Yomon emas. Qo'ng'iroq qilinglar o'rtoqlar, ichidan oshgan narsalarni yo'q ekan, shuning uchun ichini olib o'tirmadim. Mashina yengicha mo'rdida, hisobga olinglar. Biz davom etamiz. Xo'p, o'rtoqlar, bizda keyingi Spark 3-chi pozitsiya ekan. Yili necha o'tdi? 16. 16-chi yil probegi 66 ming. 66 ming yurgan. Kraskasi bor? Eshigida bitta mashina eshigida kraskasi bor, qo'y joyi toza. Xo'p, narx qani qo'ydi? 6300 so'rayapsiz. 6300 so'rashyapti, kelishamiz. Xo'p, telefon nomeringiz? 84. Xo'p, o'sha yerda yozilgan ekan. Necha gan nomerlar? 98 li 303 65 56 o'rtoqli. Mashina holati, mashina holati yaxshi, yomon emas, urilmagan, unaqa o'rtasi negadir ham eskicha. Qani shu 16 ni boshi o'sha eskicha bordi. 16 ni oxirida yangicha modda chiqqan o'rtoqli. Holati yomon emas. Biz davom etamiz. Okey, rahmat bozoringiz. 2011. 2011-yil bir motorli ekan o'rtoqlar. Pozitsiyasi qanaqa o'ki? 2-chi payt. 2-chi paytsi. Probegi 338 ming yurgan ekan. Narx qanaqa? 4800. 4800 so'rayotdilar, kelishamiz. Konsonerlari bor, hamma narsasi cho'tki ishlaydi. Xo'p, o'rtoqlar, kraskasi bormi? Bor. Qatida. Biroq yonsiz. Mana yon sepilgan ekan o'rtoqlar, to'rtta baloni yaxshi yangi holatda turibdi. Tak salon ichlari yaxshi, akkuratli. Cho'tki tutilgan ekan, gap so'z yo'q. Telefon nomeringizni aytib yuborsangiz bo'ldi. 90 li. 909 0106. Telefon qilsangiz o'rtoqlar, mashina turibdi hozir. Kimga agar arzonroq Spark kerak bo'lgan bo'lsa, mana mashina Spark taklif qilaman. 4800 so'rayotdilar. Pozitsiyasi 2-chi pozitsiya, konsonerlari bor. Konsonerli mashina juda ham kerak hozirgi kunda, juda ham issiq. 2020-yil 17 ming yurgan 8800 so'rashyapti. Kelishamiz. Xo'p, telefon nomer? Bor go'shti nazariy. 90 90 li 924mi? 900 306 08 08 10. O'rtoqlar, mashina bitta holatini ko'rsatib o'taman. Mashinaning holati yaxshi. Kraskasi toza buni. Kraskasi top toza. 2-chi pozitsiya bu Optimum Plus emas. Ishlari yaxshi bo'lyapti. Значит, bu haqiqatdan ham ko'p yurmagan. Bagajni biz ochib ko'ramiz. Gaz balonlar qo'yilmagan. Biz 17 ming yurgan mashina. Bunga gaz balon qo'yishadi. Qo'yadiganlar ham bor lekin. Qo'yadiganlarni kommentariyada belgilaymiz, o'rtoqlar. Xo'p, holati umumolganda yomon emas. Hisobga olamiz. Mashina boshqa bor ekan. Zinda davom etamiz. O'rtoqlar, savati yurang. Spark 2012 yil 1.5 ligimi? 1.5. 1.5 ekan. Xo'p. 15 vaz kraskasi bor ekan, 278 ming yurgan. Narxini 5 ming so'rashyapti ekan. Telefon nomer, o'sha nomerim o'ki? 99 510 0985 65 tali metan gazlari bor ekan. Pozitsiyasi 2-chi pozitsiya. Xo'p. Salonni bitta ko'rsatamiz. Va suvligini ham temirga qo'lim tegib ketib kuydi. 15 balonni qo'yib qo'yilgan. 222 fari Mercedes difuzor. Holati yaxshi, yomon emas o'rtoqlar. Xo'p, qo'ng'iroq qilsanglar bo'ladi. Mashina holati yaxshi. Okey, qizilamsizmi? Buni ham olsa bo'ladimi? Mana. Xo'p, buni ham olam. Xo'p, bola. Buni ham olamiz. Bu ham 2012 4-chi pozitsiya avtomat korob 75 tali. 75 tali gaz balon. Oxti zo'r ekan, 75 tali. Narxini 6000 so'rashyapti. Kraskasi toza. Petnosi bor ekan, qatida tur. Xo'p. Salonni bitta ko'ramiz. O'tiring. Yangi tablo qo'yilgan ekanda. Yangisi tablo 4-chi pakalaynik. 4-chi pakalaynam gaz? Ha, 4-chi. Gaz 4-chi pakalaynik. Bluetoothli magnetofonlar qo'yilgan. Chihol qo'liklari bor. Holati juda ham yaxshi ekan, lekin yomon emas. Zalentalargacha bor. Devorda ham bor zalentasi.
bulutli metaforlar ishlaydi. Tay, holati zo'r, yomon emas, o'rtalar. Davom etamiz videoni. Rahmat, aka, bozoringiz bersa. Buni 6000, buni 5000 so'rayaptilar. O'rtalar. Holati yaxshi, yomon emas. Ko'ringlar, qo'ng'iroq qilinglar. O'rtalar 2020-yil avtomat karoka 9000 yurgan, kraskasi toza, nomer shumoki 33li 999 999 49 aka narx qanaqa oki? Narx 9000 ekan, kraskasi toza ekan, o'rtali saloni. Zavod KKNS qanday bo'lsa shunda turibdi. Tak, gazon bo'liklari bor. Eshiklari yaxshi, ochilib yopilishlari chetki. Hali yig'ilishga qilish kerak qilinmagan. Holati juda ham yaxshi, o'rtali yomon emas. Okey, necha pulni berib yuborasizlar buni? 8900 bo'lsa berib yuborasizlar. Kraskasi toza buni. Top toza ekan, o'rtalar javob yep yangi. Ko'ringlar, holati zo'r ekan.